Nexia 1 sotiladi. Lada Vesta sport avtomobili sotiladi. Lacetti sotiladi. Nexia 2 sotiladi. Nexia 1 sotiladi. Gentra sotiladi. Nexia 3 sotiladi. Rangi oq. Nexia 1 sotiladi. Yili 2006 yil. 50 million aytilyapti. Sonus Trambler motor. Metan gaz o'rnatilgan. Konditsioner gidravlikalari yo'q, prosto ekan. Mana ramalari butun. Mana bu tarafdan ham. Yog'lari yaxshi ko'rinyapti. Petnolari bor. 50 milyon aytilyapti. Kelishtirib beradi. Balon. Balon holati o'rtadan sal pastroq bars balon qo'yilgan. Balonni almashtirish kerak qisqasi. Xo'p. Orqa bagajni ko'ramiz. Temir metan zapaskasi bor. Salon super ekan. Ardasi bor. Chiqol taqilgan, rezinlari bor. Poligam qilingan ekan. Xo'sh. Salonni ko'radigan bo'lsak, mana shunaqa turibdi holatda. Radnoy. Audio sistemasi bor, almashtirilgan, magnitofon qo'yilgan, ishlasa kerak. 179 000 kilometr yozilgan. Bu yo tablo almashtirilgan, yo qaytarilgan. Probegi necha buni? Ha, probeg qarochi ko'p aylangan. Savdo bo'ldimi? 90'lik 375 23 73 45 yarım savdo bo'lgan, berilmagan. Lacetti sotiladi. Yili 2010 yil. 1.8 motorli Lacetti, qora. Bu metan nechtalik? 90'lik. 90'lik metan o'rnatilgan. İkide buferde kreskası var dediniz. İkide buferde kreskası var. Qolgan joyi yaxshi turibdi. 1.8'lik Lacetti. Buraylarni ko'ramiz. 70 milyon aytilyapti narxi. Balonlar holati yangi. Champiro ya, charm xom. Ha, charm xom balon qo'yilgan ekan. Aylan ko'rsak. Tashqaridan ko'rinishi hammasi joyida turibdi. Saloni super. Chiqol taqilgan, rezinlari ham qimmat rezindan qo'yilgan. Poligam qilingan ekan. Bu nechinchi pozitsiya? Birinchi pozitsiya Lacetti. Xo'p, salon. Mejigar pult o'rnatilgan ekan mashinaga. Audio sistema Pioneer. Probegini ko'radigan bo'lsak, 239 000 km yurgan probegi. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'ldi. Nechiga bermadingiz? 66. 66 million. Yana ko'kish. 66 ga variant bo'ladimi? Yo'q, variant. Faqat naqdga sotyapsiz, 66 ga berilmagan, 70 million aytilyapti. O'rtada gaplashsa bo'ladi, kelishtirib beriladi. Qayerdiki? Denovdiki. Denovdiki. Telefon nomerini ayting. Telefon nomerim. Ama 99'lik 748 47 39. Nexia 1 sotiladi. Yili 99 yil. 43 milyon aytilyapti. Sonus Trambler motor, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q ekan. Akkumulyator yangi qo'yilgan, metan gaz o'rnatilgan. Rangi qizil.
Maşina kreskesi, katta kreske yok değil yaptı. Pet nasıl var lakin? Balonlar yenge. Radial balon koyulgen iken. Aylan görmemiz. Deoneksiya. Metan gaz temir balon o'rnatilgan, mana bu yoqlarini ko'ramiz. Bu tarafdan ham. Zapas gazi joyida. Hammasi joyida. Endi salonga o'tsak bo'ladi tashqaridan. Saloni prostoy, chihol taqilgan rezini bor. Xo'sh. Mashina hamma joyi ratnoy bo'yotibdi. Qanaqa bir o'zgarish yo'q. Mana bu magnitofon qo'yilgan, endi bilmayman bu ishlaydimi yo'qmi. Ancha eski ekan. Probega 279 000 km yozilgan. Demak, bu probeg ishlamaydi. O'zi probegi necha? Probegi necha probegi? Savdosi 37 millionga borgan, berilmagan. 43 aytilyapti, kelishtirib beradi. Faqat naqd sotilar ekan, variant yo'q. Telefon nomerini ayting. 99lik 161 161 41 41 29 29. Nexia 2 sotiladi. Gloss rang 52 million aytilyapti narxi. Yili 2009-yil. Motor Sonus gibrid motor, ya'ni xashir motor. Gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan, konditsioner yo'q, akkumulyatori ham yangi ekan. Mashina eksport variant avtomobil. Petnosi bor ekan, ikkita petnosi bor. Katta kreska yo'q. Green Max balon qo'yilgan, yangi balon. Metan gaz 100 talik, temir metan ekan gaz balon. Zapas gazi joyida. Endi salonni ko'rsak bo'ladi. Saloni super. Chiqol taqilgan, rezinlari bor, poligam qilingan ekan. Probegi necha? 331 000 km yurgan probegi, polni radnoy ichi. Savdo necha bo'ldi? 45,5 ga berilmadi. 52 aytilyapti, faqat naqdga. Denova? Denova. Nomerini ayting. Nomerini ayting. 91lik 573 1445 Nexia 2 sotiladi, rangi oq. Yili 2010-yil. Sonus hatcher motor qo'yilgan, Sonus gibrid motor, konditsioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Xo'sh, 47 aytilyapti. 47 million so'm aytilyapti. Eksport variant ekan mashina. Bir tarafi shilingan, qirilgan aniqrog'i. Shuni o'rni kreska qilingan ekan. Qolgan aybi yo'q deyilyapti. Motor, xo'p, balonlari yangi, endi sal loyga bo'lib turibdi. Nomini ham bilmadim qanaqaligi. Orqadan ko'ramiz.
47 aytilyapti, kelishtirib beradi. Saloni super. Chuqol taqilgan, rezinlari bor. Oldini ham Lasetti bar qo'yilgan, mali burchak qo'yilgan. Lasetti rol qo'yilgan ekan. Audio sistemi o'ziniki. Oddiy pulti bor, oddiyroq. 231 000 km yurgan probegi. 2010-yil. Bu anorog'i saloni Prostoydan super qilingan, mana bu Prostoy joyi, o'rni mana super qilingan salon. Savdo necha bo'ldi aka? Savdo 39 ga berilmagan, 47 million aytilyapti. Variantchi? Variant. Bo'ladimi? Variantgan 30 dan oshig'ini bersa kerak. Ha, boshidan 30 million kamida bersa, yag'ini gaplasa bo'ladi. Bo'ldi. Nomeringizni ayting. 99 lik 774 5897. Qayerdiki? Muzrobod. Muzrobod tumaniniki. Nexia 1 sotiladi. 55 million aytilyapti. 2002-yil yili, ishlab chiqarilgan yili. Motori Sony Strambler. Akkumulyatori ham yangi ekan, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q. Xo'p. Olingandan beri faqat benzinda yurgan mashina. Metan o'rnatilmagan mana. Ramalari zo'r turibdi suyagi, suyak cho'tkib turibdi. Mana bog'lari ham. Katta kraskasi yo'q, mana eksport variant. Kichkina petnolari bor lekin. Savdo necha bo'ldi aka? 44,5 ga berilmagan. Balonlari yangi, towering balon qo'yilgan. Hamma joyi zo'r turibdi. Rangi ham chiroyli ekan. Salonni ko'rsak, salon super. Chiqol o'ziniki, rezini bor. Eshikni sal legirovka qilish kerak. Bir 188 000 km yurgan probegi. Bir qo'lda mashina. Bir qo'lda aylalgan. Audio sistemi o'ziniki radnoy. Mashina chotki. Qiziqsa bo'ladigan, arziydigan mashina. Qayerdiki? Qumqo'rg'ondiki. Qumqo'rg'ondiki. Variant bo'ladimi aka? Yo'q, variant. Umuman yo'q. Faqat naqdga sotiladi. Nomeringizni ayting. 99 lik. 941 86 19. Shu raqamga telefon qilasizlar. Bir qo'l mashin. Bir qo'l haydalgan, toza mashina ekan. 55 degan bilan kelishtirib beradi. 50 atrofida qilib berishadi. Mana Nexia 2 sotiladi, ideal holatda. Bir tomchi kraskasi ham yo'q, faqat benzinda yurgan mashina. 74 ming probegi. Yili 2009-yil, 74 ming km yurgan probegi. Konditsioner gidravlikasi bor. Sony Strambler motor. Hamma joyi zo'r turibdi. Bir aylanib ko'ramiz baribir. Savdo necha bo'ldi? 65 million aytilyapti. 58,5 ga berilmagan. Balonlari ham yangi. Orqa bagajni ko'ramiz mana. Fonda benzinda yurgan mashina, mana taglari ham u zo'r turibdi. Yaxshi qarilgan ekan mashinaga. Unda pas mana bu yerga uncha-muncha mashina tez zanglab qoladi mana shu. 65 aytilyapti. Buni aybi faqatgina yili eskiligida. Atak qolgan joyi yaxshi ekan. Saloni super, rezini bor,
Assalomu alaykum tog'a. Bu probegi necha bir ko'rsatasiz? 74 ming. Yaqinroq qo'yaylik. Ha. 74 ming kilometr yurgan, buyog'iga bar qo'yilgan ekan-a? Ha, Lacetti bar qo'yilgan, qolgan joyi rodnoy, polni. Mashinaga javob. Qayerdiki? Denovdiki. Telefon nomeringizni ayting. 88lik. 88lik. 843. 843. 33. 33. 65 deyapman. 63. 5 deyapman. Bu mashina faqat naqdga sotiladi, lekin ideal mashina ekan. Toza mashina qidirayotganlarga zo'r variant. Nexia 2 sotiladi. Yili 2013-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 65 million so'm aytilyapti. 1.6 motor, konditsioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Mejigar pulti bor. Hop, mejigar pulti o'rnatilgan. Polni shumka qilingan ekan. Beton 5 shumka qilingan. Xo'p, balon, durable balon qo'yilgan, yangi balon. Xo'p, bitta joyda petnosi bor. Qolgan joyi toza deb aytilyapti. Narxi ham shunga yarasha, 65 million so'm. Mana shu yerda petnosi bor. Qolgan joyi toza turibdi. Yana 120. Saloni super. Chiqol. Kolonkasi va benzinlik chiqaramiz. Xo'p, ko'ramiz. Polni shumka qilingan mashina. Lacetti bar o'rnatilgan. Hop, rul. Rul qo'yilgan, Lacetti rul. Hop, mejigar pulti o'rnatilgan. 120 000 km probegi o'ziniki deyilyapti. Audio sistema, Pioneer kolonka qo'yilgan ekan mashinaga. Qisqa qilib aytganda zo'r turibdi mashina. O'chiramiz. Savdo necha bo'ldi aka? Savdosi har xil bo'lyapti. 65ga 60 kelishtirib. 65 aytilyapti, kelishtiriladi. Naqda faqat. Yo, variantga bo'lsa bo'ladi. Variantini ham ko'ramiz. Variantga ham gaplashsa bo'ladi, kelishtiriladi. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 91lik. 573. 573. 9509. 9509. Qayerdaki? Denov. Denovdiki. Lada Vesta Sport avtomobili sotiladi. 170 million so'm aytilyapti. Yili 2019-yil. Kraskalari toza, aylanib ko'ramiz. Saka diski o'ziniki, balonlari ham yangi turibdi. Tonirovka urilgan oldi, orqa oynalariga. Bu Lada avtomobillarining sport varianti, ya'ni bugungi eng tez yuradigan mashinasi Lada Vestani sport varianti. Mana salonni ko'ramiz. Saloni super, tonirovka. Probegi necha? Necha? 18 ming kilometr yurgan probegi, mexanika ekan. Sidenalari kojalik. Salon ham zo'r turibdi. Bu benzindami, gaz o'rnatilganmi? Benzinda yuribdi. Savdo necha bo'ldi? 14300 ga berilmadi. $14,300 ga berilmagan. 170 million so'm aytilyapti. Telefon nomerini ayting. 91lik. 238. 17-77. Bu nechinchi pozitsiya? Yo'q, bitta bo'ladi, bir xil chiqadi. Keyinchi ham bu sport variant. Bo'ldi. Denovda. Nexia 2 sotiladi. Xo'sh, rangi nomini bilmayman. Yili 2009-yil. Soni gibrid motor, konditsioner gidravlikasi bor, propan gaz o'rnatilgan.
Maşın halatı zor turuptu. Export varındayken 56 milyon aytılı yaptı. Bir aylanıp görəmiz maşinanı. Linglong balon qoyulgan. Yangi balon ekan. Xo'sh, 80 nomer. Endi denovdan lekin dokument bo'ladi. Mana bu yoqlari ham cho'tki turibdi. Zapaskasi ham joyida. Mana propani. Gaz balon. Petnosi bor eshigida. Qisqa qilib aytsa tashqaridan ko'rinishi zo'r. Saloni prostoy. Rezini bor, chiqollar o'ziniki ekan. Salonni ko'ramiz, oldis. Oldini. Polo radnoy mashina, hamma joyi. Audio tizimalarigacha. Probegi 116 000 km yurgan. Moshin hozir variant bo'ladimi yo'q? Bir oyga kutsa bo'ladi. Qolgan summasini ozgina. Savdo nechi bo'ldi? 51 million. 51 millionga berilmagan. Nomeringizni ayting aka. 97lik 552 9939. Nexia 3 avtomobili sotiladi. Yili 2020 yil. 88 million so'm aytilyapti. Motor 1.5 motor. Yangi mashina, kraskalari toza, metan gaz o'rnatilgan. Qaymoq svet rangi, qaymoq rang. Endi bir aylanib ko'ramiz baribir ham. Balonlari linglong balon qo'yilgan, yangi balon. Orqadan ko'rinishi. Mana o'zi ochiladi orqasi, kerak bo'lsa. Mana metan. Xo'sh. Qayerdan ochib? Sat qiyin ekan, mayl, sotamiz. Saloni super, chiqol o'ziniki, rezinlari bor. Probegi nechi? 37 000 km yurgan. Polni radnoy hech qanaqa qo'yilmagan shunsa. Faqat metan qo'yilgan. Faqat metan qo'yilgan. Savdo bo'ldimi? Savdo bo'lgan yo'q. Faqat naqd yovarend bo'ladimi? Naqd. Faqat naqdga. Qayerdiki? Denovdiki. Denovdiki. Xo'p, telefon nomerini ayting. 91lik 518 40 00. Nexia 3 sotiladi, rangi oq, yili 2020 yil, 96 million so'm aytilyapti. Ikkinchi pozitsiya avtomobil. Uni oldilari nikel qilingan. Sakadiskga qo'yilgan balonlari ham yangi. Aylanib ko'ramiz. Kraskalari yo'q. Polni chetki mashina. Video registratori ham bor. Tashqaridan hech qanaqa aybi yo'q. Ko'riladigan petnosi ham yo'q. Kraskasi ham hamma joyida. Saloni super. Pardasi ham bor. Xo'p, chiqol taqilgan, rezinlari bor. Probegi nechi? 11 000 km yurgan. Polni radnoy. Mejigar pulti o'rnatilgan, video registratori bor. Gazchi, gaz qo'yilgan? Gaz yo'q, benzinda yuribdi. Savdo nechi bo'ldi? Hal bo'lgan yo'q. Faqat naqdmi yoki variant gaplashsa bo'ladimi? Variant kim gaplashsa bo'ladi. Nomerni ayting. 90lik. 522 22 23. Gentra avtomobili sotiladi, rangi oq, yili 2018 yil, 130 million aytilyapti. 4 ta mexki balon qo'yilgan. Xo'p, aylanib ko'ramiz. Mejigar pulti o'rnatilgan ekan, mana luklari ham bor.
Salonni birinchi ko'ray. Salonni super. Chixol taqilgan. Avtomat korobka 4-chi pozitsiya. Probega 39 000 km yurgan. Video registratori bor. Audio sistemi o'ziniki. Hamma joyi zo'r turibdi. Endi bir tashqaridan ko'ramiz. Kreskasi toza, balonlari yangi, saka diskasi bilan. Hop, endi tushsak. Mashina holati ideal holatda. Toksanlik 522 22 23. Buni variant bo'ladi bu yerda. Buni variant gaplasa bo'ladi. Kreska qanday edi? Kreskasi toza. Gentra sotiladi, yangi, rangi oq. Yili 2020-yil. Birinchi pozitsiya 128 million so'm aytilishi. 500 km yurgan probegi, yangi mashina. Balonlari ham yangi turibdi. Aylantirib ko'ramiz. Orqadan ham. Tashqaridan hamma joyi zo'r. Saloni super. Chixol taqilmagan o'ziniki. Polni yangi turibdi mashina. 500 km yurgan avtomobil. Qanaqa bo'lishi mumkin? Yangida. Mana o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin, 533 km yurgan probegi. Birinchi pozitsiya avtomobil 128 million aytilyapti. Hidi ham ketmagan hali. Nomeri 90'lik 522 22 23. Telefon qilasizlar, variantga ham gaplashsa bo'ladi. Gentra sotiladi, rangi oq, birinchi pozitsiya 128 million so'm aytilyapti. Buni sidenasi qiziydigan varianti bu Gentrani. Balonlari yangi, 6000 km yurgan. 4 ta mexki balon o'rnatilgan. 8 millionlik metan gaz o'rnatilgan gaz balon. Bir aylanib ko'ramiz. Kraskalari toza. Hop, bagajni ko'ramiz. Mana metan. Zapaskalari ham hali tushmagan. Saloni super. Sidenalari qiziydi, rezinlar o'rnatilgan. Xo'p. Buni variantga olsa bo'ladi buni. Capital Bank'ga qo'yib beramiz, 2 kilometr. Ha. Garajga gaplashsa bo'ladi, nimadir qilib kelsa bo'ladi. Telefon nomerini ayting. 97'lik 530 530 22 23 22 23.